Tovar moddiy boyliklarning yurtimizga noqonuniy tarzda olib kirilishi bilan bog'liq holatlar tez-tez uchrab turibdi. Bu holatlarga qarshi kurash va shu orqali mamlakatimiz iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash borasida bojxona organlari tomonidan tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Navbatdagi lavhamiz respublikamiz hududiga noqonuniy ravishda mobil telefonlarni olib kirilishiga qarshi kurash bo'yicha respublikamiz bojxonachilari tomonidan olib borilayotgan ishlar haqida. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi avtoturargohlardan birida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro Otajonov boshqaruvidagi Spark rusumli avtotransport vositasidagi yo'lovchi fuqaro Umarov xorijda ishlab chiqarilgan, respublikamiz hududiga noqonuniy yo'llar bilan olib kirilgan, tegishli hujjatlari ham bo'lmagan, umumiy qiymati 150 million so'mni tashkil qiluvchi 39 dona uyali telefonlarini qonunga xilof ravishda sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatib qolindi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan uyali telefonlarning noqonuniy aylanmasiga qarshi Asaka tumanida navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro Begimqulov boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtotransport vositasi ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina yukxonasi hamda salon qismida polietilen qoplarga joylashtirilgan, tegishli hujjatlari mavjud bo'lmagan, umumiy qiymati 403.7 million so'mlik 629 dona uyali aloqa vositalari va 2 dona planshet borligi aniqlandi. Shuningdek, Andijon viloyati bojxonachilari tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbir davomida fuqaro Rasuljonov boshqaruvidagi Isuzu rusumli yuk avtotransport vositasi to'xtatilib, o'rnatilgan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasining yukxonasidagi trikotaj tovarlari ortiga umumiy qiymati 100 million so'mlik 50 dona 32 duyumli televizorlar yashirilganligi aniqlandi. Navbatdagi tezkor tadbir esa Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotlar asosida Farg'ona tumanida o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida Vodil Farg'ona yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan Spark rusumli avtotransport vositasi kuzatuvga olindi. Qaro Sodiqov boshqaruvidagi ushbu avtotransport vositasi yo'lovchi olish maqsadida to'xtagan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish natijasida avtotransport vositasining metan gaz balloni tagida zaxira ballon o'rnida xorijda ishlab chiqarilgan hamda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hech qanday hujjatlari bo'lmagan, muqaddam bojxona nazoratini chetlab aylanma yo'llar orqali olib kelingan, umumiy qiymati 450 million so'mlik 37 dona uyali aloqa vositalari borligi aniqlandi. Navbatdagi bojxona qonun buzilishi holati esa Namangan viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari hamda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari bilan hamkorlikda Yangiqo'rg'on tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fosh bo'ldi. O'tkazilgan tadbir davomida fuqaro Umarov boshqaruvidagi Nexia rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada ushbu avtomashina salonida oldindan tayyorlangan xufiyona joylarda tegishli hujjatlari bo'lmagan, xorijda ishlab chiqarilgan, umumiy qiymati 58 million so'mlik uyali aloqa vositalari hamda ularning ekran qismlari borligi aniqlandi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda.